Uzbek Leasing International, leasing bozori lokomotivi va iqtisodiy taraqqiyot katalizatori. Joriy yilda Uzbek Leasing International xalqaro kompaniyasi o'zining 30 yilligini nishonlamoqda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 1995-yil 5-yanvardagi 6-sonli qaroriga muvofiq tashkil etilgan kompaniya mamlakatimiz leasing sohasini shakllantirishda tashabbuskor bo'ldi. O'zbekiston Milliy banki tashabbusi bilan Malayziyaning Maybank xalqaro moliya korporatsiyasi va Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki ko'magida tashkil etilgan kompaniya kichik va o'rta biznesni moliyalashtirishda yangi davrni boshlab berdi. Sanoat yetakchisi va qonunchilik novatori Uzbek Leasing International O'zbekistonda tashkil etilgan birinchi leasing kompaniyasi bo'lib, qonunchilik bazasini shakllantirishda muhim rol o'ynadi. Bir 1999-yilda kompaniyaning xorijiy va mahalliy mutaxassislarining bevosita ishtirokida birinchi leasing to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Keng ko'lamli yutuqlar va iqtisodiyotga qo'shilgan hissa 30 yil davomida Uzbek Leasing International kichik va o'rta biznesning 3000 dan ortiq loyihalarini moliyalashtirib, iqtisodiyotning turli tarmoqlarida, jumladan savdo, oziq-ovqat sanoati, to'qimachilik, tog' sanoati, transport xizmat ko'rsatish, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash, xususiy tibbiyot va qurilish sohalarida 50 mingdan ortiq ish o'rinlarini yaratishda hissa qo'shdi. 2002 yildan buyon davlat kafolati va aksiyadorlar kafolatsiz 200 million dollardan ortiq xorijiy kreditlar jalb qilingani kompaniya tarixida tub burilish yasadi. Ushbu mablag' butun mamlakat bo'ylab korxonalarning ishlab chiqarish quvvatlarini modernizatsiya qilish, ilg'or uskunalar va texnologiyalardan foydalanish imkoniyatini yaratdi. Uzbek Leasing International o'zining 30 yillik yubileyiga yaqinlashar ekan, tajriba va barqaror rivojlanish qadriyatlariga sodiqligining noyob uyg'unligini namoyish etmoqda. Uning yutuqlari butun leasing sanoati va mamlakatning iqtisodiy taraqqiyoti uchun kuchli rag'batlantiruvchi omil hisoblanadi. Investorlar, hamkorlar va mijozlar ishonch hosil qilishlari mumkin. Uzbek Leasing International O'zbekiston iqtisodiyotining gullab-yashnashi uchun zarur bo'lgan kichik va o'rta biznes uchun tayanch va o'zgarishlarning katalizatori bo'lishda davom etadi.